nihoyat hammamiz intiqib, orziqib kutgan Ramazon oyining birinchi saharlik kuni ham yetib keldi. Allohga shukr va biz ham oilamiz bilan mana hozir saharlik qilish taraddudidamiz. Bu yilgi Ramazon oyi biz musulmonlar uchun afsuski biroz noodatiy tarzda o'tkazilyapti. Sababi mana shu koronavirus pandemiyasi tufayli juda ham ko'p davlatlarda karantin e'lon qilingan va barcha musulmonlar hozir faqatgina o'z oila a'zolari bilan uylarida iftorlik va saharlik qilishlari kerak bo'ladi. Ammo men yashayotgan Shvetsiya davlatida hozirgi kunda umuman karantin yo'q, hayot oldingiday davom etyapti. Ya'ni bu degani odamlar ko'chada juda ham gavjum, hamma yer ochiq, davlat ishxonalari, maktablar, do'konlar, oziq-ovqat do'konlari ham jumladan ochiq va kasallik kundan kunga shu sababdan ko'payib boryapti. O'lganlar soni ham oshib bormoqda afsuski va Shvetsiya hukumati to'g'risi va'da qilayotgan bu ommaviy immunitet hali hech kimda paydo bo'lgani yo'q va shu sababdan xavotirlarim ham kundan kunga oshib boryapti va bu yerdagi ko'pchilikdan jumladan xavotiri bu borada. Hozirga kelib Shvetsiyada koronavirus hollari 16 mingdan, undan o'lim holati esa 2 mingdan oshgan. Hozir ko'chaga chiqaman desangiz, oddiy elementar qo'l spirtlari yoki tibbiy niqoblarni ham aptekalardan yoki do'konlardan topa olmaysiz. Umuman qolmagan, sotilmayapti. Va bu tabiiy, tashqariga chiqib, odamlar orasiga kirish va mana shu kasallikni yuqtirib olish xavfini kuchaytiryapti. Hatto hozir Shvetsiyada ham ahvol shunday ekan, bu yilgi Ramazon oyiga hozirliklaringiz qanday kechdi? Shu sababdan oilam bilan birgalikda biz mana shunday qaror qildik, ya'ni Ramazon oyini uyda o'tkazishga va vaqtliroq biz mana shu kerak bo'ladigan Ramazon oyida kerak bo'ladigan barcha oziq-ovqat mahsulotlarini sotib oldik chiqmaslik uchun, chunki tabiiy musulmonlar ham hozir hamma yoq ochiq bo'lgani uchun bemalol mana shu halol oziq-ovqat do'konlariga borib do'konlardan xarid qilishadi. Bu degani odamlar yana gavjumlashib, u yerda yuqtirish, kasallikni yuqtirish xavfi yanada kattalashib boradi. U yerdagi qolgan o'zbekistonliklarchi, ular hozir nimalar bilan band, qanday kayfiyatda? Men boshqa bu yerdagi Shvetsiyada yashovchi o'zbeklar bilan gaplashganimda, musulmonlar bilan ham ularni ham bu borada xavotirlari kuchli. Sababi bu yerda juda ham xabaringiz bor, juda ham ko'p o'zbek muhojirlari ishlashadi, Shvetsiyada yashashadi va ba'zi birlarda mana shu kasallik alomatlari bo'ldi, ya'ni sog'ayib ketganlari ham bor va bundan tashqari hozirgi vaqtga qadar holatlari og'ir bo'lib kasalxonada qolayotganlari ham bor o'zbeklarimiz, vatandoshlarimiz orasida. Shu sababdan boshqa vatandoshlarimiz orasida tabiiy bu borada ham tashvish, xavotir kuchli. Shvetsiyalik mas'ullar bu yilgi Ramazon oyiga oid qandaydir xos tavsiyalar bilan chiqishdimi? Ammo boshqa davlatlardagidek bu yerda ham masjidlarimiz yopiq. Chunki Shvetsiya qarori bor, hukumat chiqargan, 50 kishidan ortiq odam bir joyda yig'ilish mumkin emas, ommaviy marosimlar o'tkazish va shu sababdan masjidlar hozir yopiq va bu yerda ommaviy iftorliklar yoki bayramlar ham Ramazon oyida o'tkazilmaydi deb aytishdi masjidlarda. Bu taraflama biz boshqa davlatdagi musulmonlardan deyarli farqlanmaymiz, uyda bo'lamiz. Bu yilgi saharlik, iftorlik dasturxoniga nimalarni rejalayapsiz? O'zbekcha taomlar ham bo'ladimi? Albatta, Ramazon oyida biz hamongidek, har yilgidek tayyorlaydigan o'zimizda o'zbek milliy taomlarimizni tayyorlash imkoniyatimiz bor bu yil ham. Ularni tayyorlab, chiroyli sabr bilan ushbu oyni o'tkazish niyatidamiz.